Aziz vatandaşlar, demek dasturlarımızın efirdeki faaliyeti bugün yana devam etadi. Biz bugünni hisobidan 3-chi marotaba yana sizning huzuringizga chiqdik. Eslatib o'taman, bugun 4-dekabr 2019-yil ona vatanimiz O'zbekistonda chorshanba kuni boshlandi. Bugunning hisobidan 3-chi teledasturimiz bilan tanishing. Demak, bugungi teledasturda bizga murojaat qilgan vatandoshlarining murojaatlarini efirga qo'yamiz. Birinchi nimani biz bugun bir rasmiy tayinlov bilan sizni tanishtirmoqchimiz. Buni e'lon qilish uchun men hozir bir teledasturni sizga qo'yib bermoqchiman. Demak, biz kuni kecha Ozodlik radiosining eng talantli qizlaridan biri Barno Anvarning Sirojiddin Islom bilan qilgan suhbatini efirga qo'ygan edik. O'sha suhbatda Sirojiddin Islom Shvetsiyada qullikka uchragan bir guruh o'zbeklar haqida hujjatli film yaratgani haqida Barno Anvar bilan suhbatlashgan edi. Biz kechagi dasturda mana shu narsalarni efirga qo'ygan edik. Ana shu narsaga yana bir ro qaytamizda keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Shvetsiyada tumandan chetda qolgan ko'langa jamiyat va unda qullikka tushib qolgan o'zbekistonliklar haqida hujjatli film ishlandi. Filmni Ozodlik muxbiri Sirojiddin Islom va Shvetsiyadagi TV4 telekanali jurnalisti Jessica Jonsson 9 oylik surishtiruv natijasida tayyorladi. Keling, hozir shu filmning anonsini tomosha qilamiz. Men uning biridan pul olganini, boshqasidan esa hujjat olganini ko'rdim. Stokholmdagi kvartiralardan birida qul sifatida ishlatayotgan odamlarga hujjatlar tayyorlanmoqda. Ular qilish kerak bo'lgani uchun ham bu ishni qiladi. Hujjatlar fabrikasi xizmatlaridan foydalanayotgan orasida yirik shirkatlar ham bor. Shirkatingiz juda ko'p o'zbeklarni ishga yollagan ekan. Nega? Hozir demak, Barno Anvar ana shu Sirojiddin Islom tayyorlagan videoni efirga qo'yib, uning anonsi bilan bizni tanishtiradi, keyin Sirojiddin bilan suhbat qiladi. Biz bu suhbatni kecha efirga berganimiz uchun bugun uni efirga berib o'tirmaymiz. Lekin men bugun dunyo o'zbeklarida e'lon qilingan Sirojiddin Islomning o'sha hujjatli filmini to'liq holda biz efirga qo'ydik. Mana marhamat, sizga ko'rsatishimiz mumkin. Sirojiddin Islomning jurnalistik surishtiruvi, soxta hujjatlar fabrikasi. Keling, buni ham boshlanish qismidan 2 daqiqasini efirga qo'yamiz. Shvetsiya poytaxti Stokgolm bo'ylab avtomobilda Nora Lanken tunneli orqali g'arb tomon yo'l olamiz. Ro'yxatlarda dunyodagi eng qimmat qurilish konstruksiyasiga egaligi aytiladigan Nyakaralinsk universiteti shifoxonasi yonidan o'tyapmiz. Chap tarafda Skandinaviya yarim orolida eng yirik Skandinaviya savdo markazi qad rostlaydi. Stokgolm markazidan yarim soat yurilsa, yana bir taniqli joy Arlanda aeroportiga yetib boriladi. Ularni birlashtirib turadigan bir narsa bor. Hujjatlar fabrikasi. Bu fabrika noqonuniy ish kuchidan foydalanish imkonini beradi. Demak, aziz do'stlar, Sirojiddin Islomning bu hujjatli filmi Shvetsiya, Yevropaning qoq markazida rivojlangan demokratik bir mamlakatda o'zbeklar qul qilib ishlatilayotgani qonunsiz jinoiy javobgarlikka tortilishi lozim bo'lgan rahbarlar voqealar
bu juda katta jinoiy guruh faoliyatini jurnalistik surishtiruv bilan fosh qiladi. Sirojiddin Islom umuman mana shunaqangi hujjatli filmlar yaratish borasida Ozodlik radiosida o'ziga xos bir maktab yaratdi. Sirojiddin Islom O'zbekistonda o'qigan, BBC O'zbek xizmatida faoliyat yuritgan, men Toshkentda hali bosh muharrir bo'lib ishlab yurgan davrlarimda Rakatboshi mahallasida joylashgan BBC O'zbek xizmatining ofisiga, u bizning uyimizda German Lapatin ko'chasida shundoqqina yaqin qo'shni mahallada edi. Men ularning oldiga tez-tez borib turardim. Sirojiddin Islom BBC O'zbek xizmatida jurnalist sifatida shakllandi. Pahlavon Sodiq bilan birgalikda bu ikki og'ayni, ikki do'st BBC O'zbek xizmatida o'ziga xos bir maktab yaratishgan edi. Umuman BBC O'zbek xizmatida juda ko'p iste'dodli jurnalistlar bor. Keyin taqdir taqozosi bilan Sirojiddin Islom BBC O'zbek xizmatidan Ozodlik radiosiga ishga o'tdi. Men u bilan Toshkentdagi o'sha Rakatboshidagi BBC O'zbek xizmatidagi faoliyati chog'idan Alisher Siddiq ham o'sha paytlar BBC O'zbek xizmatida oddiy jurnalist bo'lib o'z faoliyatini boshlagan edi. Keyinchalik Alisher Ozodlik radiosining rahbari bo'lib ketdi va bugun Ozodlik O'zbekiston jurnalistika olamida o'ziga xos bir maktab yaratdi. Alisher Siddiq rahbarligida. Bugun Ozodlik radiosida o'zbek jurnalistikasida tarixida zarhal harflar bilan yozib qolinajak nomlar ijod qilmoqda. Bugun ehtimol bu gaplarni eshitib kimdir piching qilar, miyig'ida kulib qo'yar, lekin shunday paytlar keladiki, Shavkat Mirziyoyev inqilobiy davrda O'zbekistonni yangilayotgan bir paytda Ozodlik radiosiga o'zbek mulozimlari, oliy rahbariyatdagi ba'zi kishilar nosog'lom ko'z bilan qararkan, bundan qat'iy nazar Ozodlik radiosining qilayotgan bu jasorati, bu xizmati vaqti kelib juda katta, yuksak darajada baholanadi. Bugungi tushunmovchiliklar ham sekin-asta barham topadi. Gap nima haqda ketyapti? Gap Ozodlik radiosi Alisher Siddiq rahbarligida ajoyib kunlarning birida BBC O'zbek xizmatidan Sirojiddin Islomni ozodlikka ishga taklif qilishadi. Demak, Buyuk Britaniyadagi hayotini, umr guzaronlik qilib yurgan yurtini Chexiya, Pragaga o'zgartirgan Sirojiddin mana necha yildirki ozodlikda faoliyat ko'rsatdi. Tabiatan og'ir, bosiq, bilimli o'zbek tilini, tojik tilini, rus tilini, ingliz tilini juda mukammal o'rgangan talantli jurnalist Sirojiddin Islom o'zining mehnati bilan Ozodlik radiosida nom taratdi, hujjatli film yaratish borasida maktab yaratdi va Ozodlik radiosining eng iste'dodli jurnalistlaridan biriga aylandi. Yo 3 yil, yo 4 yil, agar 5 yil bo'lmagan bo'lsa. Demak, labbay. Alo. Assalomu alaykum, Ismat aka. Assalomu alaykum, kim bu kishi? Olimjon To'xtanazarovman. Olimjon, men hozir bir fikrni tugatishim kerak va bu dastur yarim soatdan oshmasligi kerak. Siz keyingi dasturda chiqib gapira olasizmi? Taxminan necha minut? Agar 5 minutda bo'lsa, hozir men sizga so'z beraman. Mayli, shundayki Ortiqxo'jayev haqida gapirmoqchi edim-da. 2 minut, marhamat, so'z sizga. Demak, aziz do'stlar, Olimjon To'xtanazarov, taniqli o'zbek jurnalisti, O'zbekiston televideniyasining xodimi Olimjon To'xtanazarov. So'z sizga, do'stlar, marhamat. 2 minut. Ismat aka, o'sha video tarqalgandan keyin men to'g'ri bilgan zavodim to'g'ri shahar hokimiyatiga bordim. Shahar hokimiyatida shu masala bo'yicha aniqlik kiritishni matbuot xizmat qiladim. Ularda o'shandan keyin o'zim kutib o'tirsam, Jahongir Ortiqxo'jayev keldi mashinasida, kirib ketdi. Va ana undan keyin men bu masala bo'yicha jonli efir qilib Facebook anaqada berdim. O'rtoqlar, bunaqangina qilmanglar. Bu inson ishlaganlar deb efirga berdi. Keyin men aytmoqchimanki, bu Jahongir Ortiqxo'jayevni men nima uchun bordim? Men misol hokimiyat orqasida yuradigan adatlarim yo'q. Chunki Ortiqxo'ja to'xmatga uchradi. Men bir to'xmatga uchragan inson sifatida
bir tuhmatga uchragan insonni bilish uchun bordim. Noto'g'riligini bilganimda. Alo. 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 Demak, olim. Shuning uchun, aha, davom eting, davom eting do'stim, bemalol. Ha, men keyin jonli efir qilib chiqib odamlarga aytdim, odamlar tushundi. Bunaqangi tuhmatlar ko'payapti, chunki bu prezidentimizni yondirgan, prezidentimiz shunga qo'llatgan rahbarlarga bo'lgan shantaj, sabotajni bilaman-da bunida. Jahongir Ortiqxo'jayev ishlayapti, xizmatini qilyapti, prezidentimiz siyosatini to'g'ri olib boryapti. Demak, biz ularni qo'llashimiz kerak. Masalan, Toshkent shahri aholisi misobiz Ortiqxo'jayevning ishini qo'llaymiz-da. Lekin bunaqangi tuhmat deb, bunaqa videolarni biz qarshi bo'lamiz, Sibat aka. Rahmat. Demak, aziz do'stlar, katta rahmat Olimjon sizga. Demak, bizni dasturimiz juda qisqa bo'lgani uchun keyingi safar kengroq gapirasiz. Olimjon To'xtanazarov, O'zbekiston televideniyasining xodimi, taniqli o'zbek jurnalisti. Rahmat do'stim Olimjon. Katta rahmat. Ortiqxo'jayev masalasida Toshkent shahar hokimligining matbuot xizmati bildirishi lozim bo'lgan gapni mana bugun Sharof Ubaydullayev va Olimjon To'xtanazarovlar bildirishyapti. Demak, Toshkent shahar hokimiga nisbatan internetda tuhmat xabarlar tarqaldi, 12 million pora bilan qo'lga tushdi degan. Buni albatta kerakli idoralar shug'ullanib o'z munosabatini bildiradi. Demak, aziz do'stlar, bizning bu dasturimiz yakun topyapti. O'chiring Olimjon, bizga eho kelyapti. Olimjon, rahmat sizga. Demak, aziz do'stlar, biz bu dasturimizni demak yakunlaymiz. Men Sirojiddin Islom haqida gapirayotgan edim. Demak, Sirojiddin o'zbek BBC xizmatdan ozodlikka o'tdi. Juda iste'dodli yigit, ko'p xizmat qildi. Bugun men quvonch bilan aytishim kerak, kuni kecha Sirojiddin Islom bu ozodlik radiosi jahon haligi axborot portali hisoblanadi. Amerika Qo'shma Shtatlarining Kongressidan moliyalanadi. Amerika Qo'shma Shtatlarining idorasi hisoblanadi. Bugun Sirojiddin Islom ne baxtki ozodlik radiosining tojik xizmati rahbari etib tayinlangani haqida men xabar topdim. Sirojiddin Islom bu vazifaga juda munosib yigit. U ozodlik radiosining tojik xizmati rahbari sifatida ham O'zbekiston haqida, O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev olib borayotgan inqilobiy o'zgarishlar haqida ijobiy, salbiy nimalar bilan birga ijobiy fikrlarini ham hamisha aytib turadi deb umid qilaman, chunki Ozodlik radiosida ham Shavkat Mirziyoyev haqida boshqa jurnalistlar asosan tanqidiy fikr bilan chiqqanda Sirojiddin Islom hamisha tanganing ikki tomoniga nazar solar va Ozodlik radiosida Shavkat Mirziyoyev olib borayotgan inqilobiy o'zgarishlarni imkon qadar yoritishga harakat qildi, chunki Alisher Siddiq rahbarligidagi Ozodlik radiosi mening fikrimcha xolis nigoh bilan qaraydi O'zbekistondagi voqea va hodisalarga. Ular ko'proq tanqid qilayotgan bo'lsa, demak, ular ko'proq istashadi O'zbekiston tezroq demokratik davlat bo'lishini. Buni boshqacha tushunish mumkin emas. Men Alisher Siddiqqa rahmat aytaman, shunday ajoyib jurnalistni shunaqa imkoniyatga ega qilgani uchun va u o'zini talantini namoyish qila bilib, mehnati bilan mana tojik xizmati Ozodlik radiosining bosh direktori lavozimiga tayinlandi. Sirojiddin Islom, men unga chin yurakdan omad tilayman. Do'stlar, bugungi dastur tugadi. Yana bir necha daqiqadan keyin oxirgi 4-dastur bilan biz yana efirga chiqamiz. Omon bo'ling.